Keyingi savolda ro'zadorlarimizdan birlari, men Ramazon oyida ko'pincha saharlikka turishga erinaman. Shu tufayli kechqurun qornimni to'yg'izib yotganimda ertalab saharlikka turmasdan bomdod namoziga turaman birato'la. Shu qilgan ishim to'g'rimi? Shunday shaklda tutgan ro'zam joizmi? Deb so'rabdilar. Albatta, kechqurun demak, saharlikka turmasdan ham roza tutishlik mu'min musulmonning rozasini durust bo'lishiga, sahih bo'lishiga, joiz bo'lishiga sabab bo'laveradi. Saharlik qilmasdan roza tutgan odamning rozasi roza hisoblanadi. Ammo bu savoldagi kishiga tavsiyamiz shuki, saharlikka turib, saharlik paytida biror yengilgina narsa bo'lsa ham, bir piyola suv bo'lsa ham, bir qultum demak choy bo'lsa ham, bir og'iz taom yeyish bilan bo'lsa ham saharlik qilishda baraka bo'ladi, yaxshilik bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hadislarda aytganlarki, "Tasahharu fa inna fi as-suhuri baraka" deganlar. Saharlikka turib saharlik qilinglar, chunki saharlikda baraka bor deganlar. Mabodo shunaqa shaklda kimdir roza tutgan bo'lsa, rozasi durust, ammo afzal emas. Eng fazilatli, eng savobli, eng ulug' roza bu saharlikka turilgani, saharlikning oxirgi demak vaqtigacha ehtiyotlarni hisobga olib turib, demak saharlik qilib taomlanib, keyin niyat bilan, duolar bilan rozasini demak boshlashligi, niyat qilishligi bu afzal va eng yaxshi amal hisoblanadi.